Kiev Rossiya bilan muzokaralardan bosh tortmagan. Ukraina prezidenti Rossiya bilan muzokaralar boshlash uchun o'z shartlarini ma'lum qildi. AQSh prezidenti ma'muriyati Shimoliy Koreyaga nisbatan sanksiyalarni kuchaytiradi. Qaror Yaponiya va Janubiy Koreya bilan birgalikda qabul qilinishi kutilmoqda. Ukraina va Rossiya prezidentlari taklif qilingan G20 sammitida Putin va Zelenskiy uchrashadimi? Bank va kredit masalalari bo'yicha jinoyatlar soni ko'paygan. O'zbekistonning qaysi viloyatida bu masala eng dolzarb bo'lmoqda? Assalomu alaykum. Kun yakunida Daryo o'z jamoasi bugunning eng muhim voqealaridan sizlarni xabardor etadi. Ukraina prezident ofisi rahbari maslahatchisi Mikhail Podolyak Kiev hech qachon Rossiya bilan muzokaralardan bosh tortmaganini ta'kidladi, deb yozadi RBK nashri. Uning so'zlariga ko'ra, Ukrainaning pozitsiyasi ma'lum va ravshan. Avval Rossiya Ukraina hududidan o'z qo'shinlarini olib chiqadi, keyin hammasi amalga oshadi. Putin tayyormi? Shubhasiz. Biz esa konstruktiv baho beramiz. Faqatgina Rossiya Federatsiyasining navbatdagi rahbari bilan muloqot qilamiz, deb yozgan Podolyak. Shundan so'ng Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy g'arb nashrlarining Kiev Rossiya bilan muzokaralar o'tkazishga da'vat etilayotgani haqidagi xabarlaridan keyin muloqotni boshlash uchun o'z shartlarini ma'lum qilgan. Bu haqda u 7-noyabr kuni kechki murojaatida aytib o'tgan. Shartlar quyidagilardan iborat. Rossiyaga qo'shib olingan hududlar qaytarilgan holda Ukraina hududiy yaxlitligining qayta tiklanishi, Birlashgan Millatlar tashkilotiga hurmat, barcha zararlarning qoplanishi, har bitta harbiy jinoyatchining jazolanishi, bu boshqa hech qachon takrorlanmasligining kafolatlanishi. Avvalroq AQSh va NATO hukumati Ukraina armiyasi Rossiya qo'shinlari tomonidan egallangan Xersonni ozod etganidan keyin Rossiya bilan muzokaralarni boshlashi mumkin degan fikrda ekanligi, AQSh bunday xabarni Yevroittifoqqa uzatgani va endi bu fikrni Ukraina hukumatiga uqtirayotgani xabar berilgandi. Ayni vaziyatda Zelenskiy ma'muriyati Qrimni qaytarib olish bo'yicha reja tayyorlamoqda. Rossiya qo'shinlari esa Mariupol atrofida mudofaa istihkomlarini qurishni boshlagan. AQSh hukumati Shimoliy Koreyaning yadroviy sinovlariga javoban Yapon dengiziga aviatashuvchi kema yuborishni rejalashtirmoqda. Bu haqda Kyodo News xabar berdi. Qaror Yaponiya va Janubiy Koreya bilan birgalikda qabul qilinishi kutilmoqda. AQSh prezidenti Jo Bayden ma'muriyati Shimoliy Koreyaga nisbatan sanksiyalarni kuchaytirish bo'yicha Birlashgan Millatlar tashkiloti xavfsizlik kengashi rezolyutsiyasi loyihasini ham tayyorlamoqda, deyiladi bayonotda. Bundan tashqari, raketa sinovlariga javoban Washington, Seul va Tokio Pxenyanga qo'shimcha sanksiyalar joriy etish niyatida. Bu esa neft mahsulotlari eksportiga va Shimoliy Koreya rasmiylari bilan aloqador hakerlar ishiga ta'sir qiladi. AQSh va uning Osiyodagi eng yaqin ikki ittifoqchisi bilan aloqalarni qo'llab-quvvatlash uchun Amerikaning Hind Tinch okeani qo'mondonligi rahbari admiral Jon Akilina Yapon dengizidagi safari davomida yadroviy samolyot tashuvchi kemada Yaponiyaning o'zini o'zi mudofaa qilish kuchlari va Janubiy Koreya harbiylarining yuqori martabali zobitlariga qo'shilishi mumkin. AQSh hukumati Shimoliy Koreyani keyingi provokatsiyalardan tiyilishga va Koreya yarim orolini to'liq yadrosizlantirish yo'lida barqaror va mazmunli muloqot olib borishga chaqirdi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy 15-16 noyabr kunlari Indoneziyaning Bali orolida bo'lib o'tadigan G20 sammitida ishtirok etishni rejalashtirmoqda. Prezident matbuot kotibi Sergey Nikiforov sammitda Zelenskiy katta ehtimol bilan onlayn tarzda ishtirok etishini aytdi. 3 noyabrda Zelenskiy agar G20 sammitida Rossiya prezidenti Vladimir Putin ishtirok etsa, unda qatnashishdan bosh tortishini ma'lum qilgandi. Vedomosti gazetasi esa manbalarga tayanib, Putin Baliga bormoqchi emasligini, uning o'rniga tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov qatnashishi haqida xabar bergandi. Rossiya prezidenti matbuot kotibi Dmitriy Peskovning aytishicha, Kreml prezident Vladimir Putinning G20 sammitida ishtirok etish etmasligini shu hafta e'lon qiladi. 8-noyabr kuni Indoneziya prezidenti Joko Widodo Putin Balidagi G20 sammitiga bormasligini ma'lum qildi. Eslatib o'tamiz, G20 sammitiga Putin ham Zelenskiy ham taklif etilgan. Namanganda joriy yilning 9 oyi davomida sud tomonidan banklar bilan bog'liq jami 162 jinoyat ishi ko'rilgan. Bu haqda Daryo muxbiri Azizbek Abduvaliyev xabar bermoqda. Mazkur ishlardan 157-tasini kreditga oid jinoyatlar tashkil etgan. Ko'rib chiqayotgan har 10 ishimizdan 4-tasi bank va kredit masalalariga borib taqalyapti. Bu juda xavotirli raqamlar. Bunday holatlarning oldini olish uchun sudyalarimiz banklarga chiqib, xodimlar, xususan kredit bilan bog'liq amaliyotlarda ishtirok etuvchi mutaxassislar bilan muloqotda bo'lmoqda.
ularga bank sohasi bilan bog'liq jinoyat ishlari bo'yicha ayblov hukmi chiqarilgan holatlar yuzasidan batafsil tushunchalar berilyapti, deydi Namangan viloyat sudi jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati raisi Adhamjon Mirzayev. Qayd etilishicha, bank sohasida sodir etilgan jinoyatlar oqibatida 101.2 milliard so'm miqdordagi zarar yetkazilgan. Bundan 94.3 milliard so'mi bevosita kredit faoliyati bilan bog'liq. Tergov va sud davrida qariyb 50 milliard so'm mablag' qoplangan va qolgani sud qarori bilan undirilishi ko'rsatilgan. Shuningdek, viloyatda bank xodimlari o'rtasida firibgarlik va korrupsiya holatlari ham ko'plab kuzatilmoqda. 2022 yilning 9 oyi davomida 43 nafar bank xodimi tomonidan korrupsion jinoyatlar sodir etilgani aniqlangan. Siz bilan Daryo kundaligida Oysanam G'ulomjonova bo'ldi. Bizni ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatib boring.